Akalar, Qo'qon moshina bozoridan Gentra olaman degan aka ukalarimizga tayyor Gentra olasizlar, faqat minasizlar, без расход Gentra ko'rsatgan aka ukalarimizga ko'radigan joy, akalar. Mashinamizni yiliga keladigan bo'lsak, 2022 yilda ishlab chiqarilgan, краска lari toza Gentra minaman degan aka ukalarimiz qanisizlar, bormisizlar? To'rtta ko'rigi tashlangan. Hop, mashinamizga keladigan bo'lsak, akalar, 49 ming yuribdi, tayyor metallari bilan, lyuklari ishlab turibdi. Краска si toza Gentra. Запаска lari tushmagan, akalar, ko'rishlari mumkin. Olaman, minaman degan joyi, kameralari qo'yilgan, to'rtta yangi ballonlari bor. Akalar, mashinani ko'rish kerak. Bosib yuboradigan joyi, monitorlari qo'yilgan. Mashina zo'r holatda bo'lib turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Har doimgidek motorlarini ko'rsatib o'tamiz. Motorlari ham zo'r holatda bo'lib turibdi. Yangidek. Mashinamizga keladigan bo'lsak, narxi nechi pul ekan? 13,5 so'rayapmiz. 13,5 ming so'ralyapti. Oz-moz kami bor. Hop. Bozor nechi pul qilish sir bo'lmasa? 13 ming qilishdi, aka. 13 ming qildi, bermadingiz. 13 ming plusiga telefon qilasizlar, akalar. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 91lik 91lik 688 688 76 67. 76 67 ga aloqaga chiqib, kimga qanaqangi moshina kerak bo'lsa, bemalol.